Assalomu alaykum, ovchi akalar. Akamiz qaytyapti. Akamizdan ikkita novvosidan mana. Akalar. Kelaverasizlar. Ana ovozlari bilan. Kelaverasizlar, akalar. Natijalar zo'r bo'lyapti. Mana bulardan bu qora bolada ham mana ikkita. Bittadan. Kelaverasizlar, akalar. Natijalar zo'r bo'lyapti. Suvlarimiz issiq, buloqli suv. Par chiqyapti mana suvdan. Yo'q, tarozini olib kirib qo'yibman, aka. Bittadan bo'pti-da, aka. Ay, Kilosini bilib qo'yaman degandi. Ha.